Mana shu yerga fundament quyganmiz. Endi ustiga g'isht terish kerak. Bo'ldi, bo'ldi, tegamiz-da. Oldin man sal o'lchab olay. Qani? Yo'q, Oy. Buni qaysi долбоёб quygan bu fundamentni? Nima qildi? Umuman qiyshiq-ku, buni ustiga g'isht terib bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Yo'q, umuman yiqiladi uyingiz. Buni amallab bering, shuncha narsa xarajat qilib qo'yganman aka. Endi amallashga amallaymiz, faqat qimmat bo'ladi endi. Bo'pti, g'ishtini tekis terib keting, bo'ldi Ha, fundament. bo'ldi, amallaymiz. Lekin juda qiyshiqda bu. Bo'ldi, sizga ishonaman, bir narsa qilingan yordam qiling. Ha, mana. Ha. G'ishtini terdirdim. Fundamentda mana nima hammasi tayyor. Faqat tomni yopish kerak. Просто sizlarda tajriba bormi, yo'qmi? Tajriba biza. Kuala Lumpurda bilasiz. Egizak binoni bilasiz. Ha. Egizak qilgan biza o'sha. Yo'q. Aha. Dubayda bilasiz. Burj Xalifani. Ey, Burj Xalifa u. O'sha, o'shani tomini ham biza yopgan. Ya, hey, chiyir oshib ketdilaring o'zlaring. Rasm Rasm, ko'rsat. isbot bilan mana. O'xshayapmizmi? Bir. Ya ikkalalar. Ha. Ya qoyil. Parijda Ha. Eiffel minorasi. Ha. Tomini biz yopganmiz. Uni tomi yo'q-ku. Ha, men qara. Shuni oshirib yubordim-ku. Endi kala kelgan shu bo'ldi nima Mayli, deydi? mayli. qara. Siroj! Mana metr ushla. Okey. Qani tog'a, hozir tushyapman pastga. Shu yerda yuribdi hozir aytaman. Hozir, hozir. Bo'ldi. Ha, tog'a, charchamadingizmi? Ha, rahmat. Nima gap? Ey, shu turib gapiring. Noshdimi? Ha. Men qarang. Bu g'ishtni qaysi долбоёб tergan? Ha? Shuni ham qiyish kerakmi? Ey, tomini yopib bo'lmay olib ketadi. Siroj, tush pastga. Ey, tushma, bunday qarang. Shuncha xarajat qildim, fundament qilganman, g'isht qilganman. Tomini chiroyli qilib yopib beringlar, kelishtirib chiroyli qilib, ey. Wala, bo'pti. Lekin qimmat bo'ladi-da. E, qancha ketsa mayli, tomga tom chiroyli chiqsin hech bo'lmasa. Yaxshi. Siroj, ertaga qol, erta kelaman. Bo'ldi. Bo'p, bo'p. Ertadan boshlaymiz. Mayli, mayli, xo'p. Mana Ko'rdingizmi? bo'ldi qilamiz. Qanaqa remont bo'ladi bu? Bu afro remont bo'ladi bu. A, yevro remont emasmi? Aka basharani ko'rmayapsizmi? Ha, ha, afro remont. Afro remont bo'ladi. Ha, zo'r bo'lsa bo'ldi. Bo'ladi, lekin bitta savol. Ha. Mana tomni qaysi долбоёб yopgan? Nima, yomon qilibdimi? Вообще burchaklar chiqmayapti. Nima потолок lar burchaklarni kesish kerak yoki mana bu tarafda tiqib yuborish kerak. Короче, lekin tomni yopolmayman, bo'lmaydi, men qilmayman bu Aka, ishni. o'zi usta topish ham qiyin ekan. Ha. Mayli, bu долбоёб lar nima qilgan bo'lsa qilib ketdi. Uyda ichini o'zingiz bir чётко qilib bering. Ha, mayli, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Lekin men qo'yaman. Sal qimmatroq bo'ladi lekin. Mayli, roziman. Bo'ldi. Kelishdingmi? Bo'ldi. Siroj qarab bor menga. Zo'r bo'pti, zo'r bo'pti. Siz dedingiz ham chakki emas. Qalay bo'pti? Dahshat chiqibdi. Shu manam usta qidirib yuribman-da.